restoran ko'rinishi shunaqa. Yengil arafasida hech kim yo'q. Lekin yengildan keyin juda ko'p odam bo'ladi. Ya'ni yengil paytida juda ko'p odam bo'ladi. Mana kichkina ko'chada o'tiramiz. Lekin bu juda mashhur restoranlardan bittasi Mejo shahrida. Do'stlar, mana ertalabki nonushtamiz. Baliqni go'shtidan qilingan sho'rva. Bunisi baliqni go'shtdan qilingan go'sht qanaqadir tiftek. Fish ball. Yaxshi, yo'lmas, yeb ko'ramiz. Mana hozir yeb ko'ramiz. Bu yerda samsoq piyoz, chesnokdan qilingan, barinovka qilingan. Yomon emas, yaxshi, issiq. Juda zo'r. Ichiga menimcha sut ham qo'shilsa kerak. Qanaqadir antiqa madab bor. Ertalabki nonushta uchun yomon emas, juda yengil nonushta. Mana hozir ertalabki nonushtani yeb bo'ldik. Endi yo'lga otlansak bo'ladi. Ozgina tutun bor ekan, shuning uchun qichiryapti. Mana kichkina ko'chalarda restoranlar bo'ladi, lekin bu restoran juda mashhur restoranlardan bittasi ekan. O'shanga ular televideniyada ham bo'lgan, internetda ham ko'p ko'rdim. Mashhur ekan, reytingi baland ekan. O'shanga yomon emas, oddiy baliqni boshidan qilingan sho'rva. Bizda uxa deyiladi. Bunaqa jabr anaqasi yo'q. Lekin bu sho'rvasi ozgina quyuqroq chiqar ekan. Shunaqasi nisbatan yaxshiroq. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, bu qachonlardir hovuz bo'lgan. Ko'rib turibsizlar, bu yerda bordyurlari bor, devorlari bor. Nari qachon bo'lgan, o'sha yerda ozgina qulagan joyi qolib ketgan. Buni yana bizgan. Bu yerda qudug'i bo'lgan. Bu naryoqda ko'rinib turibdi. Kiruvchi mana hozir bu hammasini zamonaviy devor bilan yopib tashlagan, lekin bular qachon hozir zamonaviy uylar qurib tashladi. Bu Mejo shahri. Bugun havo musaffo, osmon juda musaffo. Mana shunaqa uylar bo'lgan, juda eski uylar bo'lgan. Bu yerda juda katta uy bo'lgani bilan ham juda ko'p oila turgan. Bitta oila shunaqa katta uyda turishi bo'lgan. U bu yoqqa ketdi. Bu yoqqa qachon? 20-30 metr u yoqqa ketdi. 30 metr bo'lsa kerak. 25-30 metr atrofida va bir 40 metr bu yoqqa ketdi mana bu ham. Mana qiziqarli tarafi o'sha katta jamoa yashagancha shu hovuz bo'lgan, uning ichida baliq bo'lgan, balig'ini ham o'zi o'stirgan. Baliq albatta kerakligini sababi suvni toza ushlab turgan. Hozir bu yerga endi kerak emas bo'lib qolgani uchun hovuzni quritib, keyiga narsa ekib yuborishgan. Karom va hokazo shunaqa dehqonchilik qilishgan, ko'katlik qilishgan. Lekin bu yerda odamlar turmaydi. Har bitta uyi nomerining o'rniga nomi bo'lgan. Mana tepasi, eshik tepasida turibdi. Nomi, lekin traditsion xitoychada yozilgani uchun, bu eskicha xitoychada yozilgani uchun yaxshi o'qolmayman. Menimcha ma piloma yoki bo'lmasa ma ayloma shunaqa deb yozilgan. Yaxshi o'qolmadim. Shunaqa uylari, kiruvishlari bo'lgan. Ikkita darvozasi bo'lgan, darvozasining tepasida mana bunaqa shiplari bo'lgan. Har bitta darvozasining o'zini ma'nosi ham bo'lardi. Lekin globalizatsiya bo'lgani uchun mana shunaqa uylar уже kerak bo'lib qoladi. Bu aynan shu Mejo shahrining haqi millatiga xos bo'lgan. Bu yoq tarafi tomorqasi bo'lgan. Orqasida oshxona va hojatlari o'shda bo'lishgan. Shunaqa bo'ladi, lekin hali shahar o'rtasida shunaqa joylar ham qolib ketgan. Kelib ko'rsa bo'ladi. Mana bugungi yengil oqshomidagi ovqatlarni ko'ryapmiz. Mana 我拍照片。是的。Mana bu to'fu yedik, mana vino O'zbekistondan kelgan.
hamma mana o'tirib bir chekkadan yeyapti. Bu o'z qorinlariga sho'rva. Degan juda anaqa tovuq bor, yaxshi pishadi. Uni birinchi tandirda pishirishadi, keyin mana shunaqa qilib berishadi. Bu hakkaga mos bo'lgan uy. Hakkaliklar mana shunaqa uylarda yashashadi. Hozir ovqat sekin-sekin kelishni boshladi, yeyishni boshlaymiz. Sog'lig'ingiz uchun. Do'stlar, mana Xitoyning Guangdong provinsiyasini bir anaqalariga keldik, qishloqlarga keldik. Shunaqa ko'rinishga ega bo'ladi. Ortimda turistlar, orqamda ko'rib turganingizdek kimdir qabr bor o'zi, qaysidir avlodlarni. Umuman olganda mana shunaqa ko'rinishga ega bo'ladi. Qishloqda hayot juda sodda. Lekin havo bugun musaffo, chiroyli. Qanaqadir bir havosi ham juda bir sof bo'lgani uchun nafas to'la-to'la qilib olyapmiz. Biz shahardan kelganmiz. Mana havoni anchadan beri o'pkamiz hali nafas olmagan edi. Mana shu qishloqning ko'rinishi. Pastimizda uylar bor. Tomlar cherepitsa qilingan. Bu uy menimcha eski, juda eski, yonida yangi uylar ham qurilyapti. Biz mana bu yuqoridagi tepalikdagi uydagi uy egasini mehmon bo'lib keldik o'shani uyiga. Hamma yoq tog' bilan o'ralgan, daraxtzor, pastda qanaqadir kichkina irmoqcha bor ekan. Mana shunaqa uylar. Buni tomi o'rniga tekis qilingan, tom tekis bo'ladi hammasini uyini, ko'pinchasi. Tekis qilinishi sababi tom o'rniga haligi solnechniy batareya qilib quyosh nuridan nur olishar ekan. Bu garaji, odamlar yig'ilgan, mehmonlar kelgan. Mana uy ko'rinish. Bu menga Yemendagi arablarning uyiga o'xshatadi. Nimaga desangiz, bolasi ko'paysa, avlodi ko'paysa, tepasiga qarab uy ko'tarilaveradi. Shuning tom har doim tekis bo'ladi, tepasiga yana uy qurilishi boshlaydi. Uyi yana kirishida uyi nomeri yo'q, uni anaqasi bor. Nomi bo'ladi. O'qolmadim, chunki eskicha xitoychada yozilgan ekan. Odamlar ko'p, har xil mashinalar kelgan. Bu terasasi hovliga chiqib turib qarasanglar, mana shunaqa ko'rinishga ega. Juda bir antiqa ko'rinishga ega. Hozir bizda xalpushkalar bo'lyapti. Kecha bolalar aqlloqlar bilan o'ynashyapti. Bu Xitoy bitta hudumiga kiradi. Xitoy yengilini, yomonlikni o'zidan uzoqlashtirish. Mana shunaqa odamlar oddiy hayotdan yashaydi. Hamma narsani o'zida o'stiradi. Pastda bog' bo'ladi, ana har bitta uy pastida bog' bo'ladi, daraxtlari bo'ladi, ekinzori bo'ladi. Mana shu uy pastida ham arilarning uyini ko'rdim. Asalchilik bilan shug'ullanishar ekan. Uy tomorqasi mana parrandasi bor va uy orqasida ham tomorqa bo'lar ekan. Mana ko'rib turibsizlar, devor bilan o'ralgan. Haligi sel kelganida tushmasligi uchun yo'li tushib ketmaydi, ushlab turadi. O'sha orqasida ham katalik qilib uchta parranda boqishadi. O'zini go'shi ham, sabzavoti ham hammasi o'zidan chiqadi. Oldiga pullik qo'yishadi. Hozir mana mehmondorchilik tugadi, hamma orqasiga qarab ketyapti. Mashinasiga o'tirib, sekin biz ham yo'lga otlanamiz.
lekin bu qiziqarli tajriba bo'ldi bizga.